Qistajonlar, mana bunaqa yana двойка li, usti paltoli, ichida ko'ylakchasi bor, judayam chiroyli. Mana ko'ringlar, yoqalarini qaranglar, judayam chiroyli ishlangan. Mana bunaqa judayam chiroyli qilib toshlar bilan bezatilgan, munchoqlar bilan. Mana ichini ko'rsataman hozir. Mana bunisi maytdan ham bog'lanadi, qizlarjonlar. Ichini ko'ringlar, ichida ko'ylakchasini xohlasalar mana bunisini olib qo'ysalar ham bo'laveradi, qizlar. Bu ham 2 yoshdan 6 yoshgacha. Mana orqalarini ko'ringlar, judayam chiroyli. И buni shunaqa ranglari bor, qizlarjonlar, judayam chiroyli har xil. И keyin mana bunaqa modelimiz ham bor, ko'ringlar, bu ham judayam chiroyli. Buni oqi yo'q, mana shunaqa qizil ranglari bor, qizlar. Buniki mana bunisi olinmaydi yoqasi. И yenglarini ko'ringlar, yenglari ham judayam chiroyli ishlangan. Ichlari mana, qizlar, ichlari astarli, judayam zo'r. O'zi ustidagi judayam qalin narsa, shuba. Buni ham ko'ylakchalari mana, qizlar, judayam chiroyli. Hammasini yengi bor ko'ylakchalarini. Asalligini ko'ringlar, qizlar.